Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev fond bozorini rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Qimmatli qog'ozlar bozori iqtisodiyotdagi bo'sh pul mablag'larini jamlash va uni investitsiya jarayonlariga yo'naltirishning muhim vositasidir. Bu boradagi islohotlarning dastlabki bosqichi sifatida joriy yil boshida kapital bozorini rivojlantirish agentligi tuzildi. Davlat obligatsiyalari fond bozoriga qayta chiqarildi. Lekin qimmatli qog'oz chiqarib ularni fond bozorida sotish mexanizmidan samarali foydalanilmayapti. Fond bozoridagi aksiyalarning jami qiymati 25 trillion so'm bo'lib, yalpi ichki mahsulotga nisbatan 6% ga ham yetmaydi. Bu ko'rsatkich Singapurda 188%, Malayziyada 112%, Rossiyada 34% ni tashkil etadi. Joriy yilda chiqarilgan davlat obligatsiyalari valyuta birjasi orqali faqatgina tijorat banklariga sotilgan. Fond bozori professional ishtirokchilari soni 100 taga ham bormaydi. Shu bois 2020-2025 yillarda fond bozorini rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish rejalashtirilgan. Erkin muomaladagi jami qimmatli qog'ozlarning yalpi ichki mahsulotga nisbatini 2025 yil oxirigacha kamida 10-15% ga yetkazish mo'ljallangan. Yig'ilishda buning uchun amalga oshirilishi zarur bo'lgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Biz mana shu 27 yilda qaysi korxonamizni qimmatli qog'oz aksiyalari sotilishi nuqtai nazaridan ta'minladik yoki imkoni bor tashkilotlarimizni ham shu sohaga jalb qildikmi degan savol albatta hammamizni qiynash kerak. Ming afsus, bu bilan shug'ullanmagan desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Buni eng katta masalasi pul topish. 3 yilda juda ko'p narsamiz o'zgardi bizda. Bozor iqtisodiyotiga birinchi qadamlar qo'ydik. Bozor iqtisodiyotini o'ylab, o'zini qimmatli qog'ozlarini chiqargan tashkilotlarga soliqdan nimani ozod qildik? Preferensiya nuqtai nazaridan nimani ularga yaratdik? Bu savol ham ochiq-ku. Biz 20 tagina korxonani olishimiz kerak-da. Shuni yo'l xaritasini qilib, unga ko'mak berishimiz kerak. Unga imkoniyat berishimiz kerak. Eng katta narsa u korxonaga soliqdan preferensiya bersak, bu iqtisodiy barqarorlik yaratadi. Investitsiya ham olib kelishi mumkin u qog'ozlar. Biz ketgan 1 dollarimiz 5-10 dollar bo'lib qaytadi. Har bitta xususiy korxona agar aqli bilan ishlasa, ertangi kunga o'zini ishonchi bo'lsa, aksiyasini bozorga chiqaradi. Raqobat bardosh qiladi. Zarar bilan ishlagan tashkilotni biz bozorga olib chiqa olmaymiz. Ko'p investorlar kelganda bizga mana shu qimmatli qog'oz bozorimiz bo'yicha ham bizni tashkilotlarimizga baho beradi. Bugungi kunda bu soha 100 ga yaqin normativ hujjatlar bilan tartibga solinib, ko'plab cheklovlar o'rnatilgan. Masalan, rivojlangan davlatlarda banklar fond bozorining faol ishtirokchisi hisoblanadi. Yurtimizda banklarga boshqa subyektlarning aksiyalarini birlamchi bozorda xarid qilish taqiqlangan. Davlatimiz rahbari qonun hujjatlarini qayta ko'rib chiqib, ortiqcha cheklovlarni bekor qilish va fond bozorida ishlashni soddalashtirish zarurligini ta'kidladi. Bugungi kunda 605 ta aksiyadorlik jamiyati aksiyalarining 85% davlatga tegishli. Shundan 105 ta jamiyatning atigi 5% aksiyalari fond bozorida ishtirok etmoqda. Jahon amaliyotidan kelib chiqib, kapital bozorida muomalada bo'lgan qimmatli qog'ozlar turlarini ko'paytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Qimmatli qog'ozlarga bo'lgan talabni ko'paytirish, xorijiy birja, brokerlar va banklarni mamlakatimiz fond bozoriga jalb qilish choralari muhokama qilindi. Sug'urta kompaniyalariga aktivlarining ma'lum foizini fond bozoriga yo'naltirish, banklarga birlamchi bozorda yuqori likvidli qimmatli qog'ozlarni xarid qilish uchun ruxsat berish masalalari ko'rib chiqildi. Investorlar va minoritar aksiyadorlar huquqi himoyasini kuchaytirish, dividendlarni to'lash va undirishni takomillashtirish zarurligi ta'kidlandi. Bundan tashqari xalqaro moliyaviy hisobot va xalqaro audit standartlariga o'tish bo'yicha topshiriq berildi. Soha rivoji mutaxassislar malakasi va aholining bu boradagi savodxonligiga ham bog'liq. Bugungi kunda yurtimizda tegishli malaka guvohnomasiga ega atigi 300 nafar mutaxassis bor. Rivojlangan mamlakatlarda bu sohada minglab kishilar ishlaydi. Shu bois kapital bozorini rivojlantirish agentligiga Toshkent moliya institutining tegishli kafedrasini otaliqqa olgan holda ilg'or xorijiy muassasalar bilan hamkorlikda kadrlar malakasini oshirish va talabalarni o'qitish vazifasi qo'yildi. Fond bozoridagi o'zgarishlar haqida ko'proq axborot berib borish, aholining moliyaviy savodxonligini oshirish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Ma'lumki, ushbu bozor rivojlanmasa, biz xususlashtirish jarayonini ham samarali o'tkazolmaymiz. O'z navbatda tezkor xususlashtirish jarayonini o'tkazmasak, bu bozorni rivojlantirish kerak. Shuning uchun bu ikkita masala bir-biriga juda chambarchas bog'liq. Yurtboshimiz bizga aniq vazifalar berdilar. Biz qisqa muddat ichida ushbu bozorni rivojlantirish bo'yicha
aniq chora tadbirlar ishlab chiqishimiz kerak va o'sha chora tadbirlar natijasida ushbu bozorni jozibadorligini ko'tarishimiz kerak. Bu bozorga aksiyalarni xarid qilish uchun aholini kengroq jalb qilishimiz kerak va shu orqali aholini yanada daromadini oshirish manbalaridan bittasiga aylanishi shart. Ushbu maqsadlarda ko'p qirralli ishlar qilishimiz kerak. Bu soliq siyosatida ham bozordagi professional o'yinchilar uchun hamda davlat ulushi bo'lgan aksionerlik jamiyatlarda ham boshqaruv tizimini yaxshilashimiz kerak. Qolaversa, davlat obligatsiya masalalarida ham aniq-aniq topshiriqlar berildi va bu bo'yicha biz ishimizni jadallashtirishimiz kerak bo'ladi. Davlat rahbarimiz bizga vazifa qo'ydiki, kapital bozorini rivojlantira olmasak, O'zbekiston ekonomikasini ko'tarishga qiynalamiz. Chunki bank kreditligi biz o'rganib qolganmiz moliyalashtirish uchun. Mana endi kapital bozorini iqtisodga foizni qaraganda nisbatan bor yo'g'i 0.5%. Bank sistemani aktivlarini hisobga ko'rib olsangiz, ular 55% dan ko'p. Mana bu luft degani shuni biz uchun bu potensial. Bu degani qimmat qog'oz bozoriga odamlarni jalb qilish, qiziqtirish, tadbirkorlarni jalb qilish, ularga imkoniyat berish kerak. Shu bozor orqali qanday qilib biz investitsiya jalb qila olamiz? Xorijiy investorlarni qanaqa jalb qilamiz? Ana bu uchun qonunchilik sifatini joyiga qo'yib, hamma normativ aktlarni yig'ib bitta qonun chiqarishimiz kerak. Mana tasavvur qiling, hozir siz tadbirkorsiz. Agarda proyektingiz bo'lsa, investitsiya oqtirasiz. Bir narsani o'ylaysizki, bu bankdan kredit olish. Xalos, boshqa imkoniyatlar yo'q. Lekin rivojlangan mamlakatlarda nafaqat bank kredit, kapital bozoridan ham shu aksiyani sotib yoki obligatsiyalarni sotib investitsiya jalb qilish mumkin. Mana bu bizda bu hali hech ham rivojlanmagan soha, o'shanga hozir biz qattiq ahamiyat berib, bozorni rivojlantirishga harakat qilamiz. Yig'ilishda kapital bozorini rivojlantirish bilan bog'liq bo'lgan kompleks masalalar ko'rib chiqildi. Kapital bozori iqtisodiyotni moliyalashtirishning juda muhim bir manbasi sifatida katta ahamiyatga ega va juda kuchli barqaror asosga ega bo'lish kerak va bizning vazifamiz o'sha huquqiy asos nuqtai nazaridan bu yerda juda kuchli fundament ishlab chiqishimiz kerak. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, yagona qonunning yo'qligi, juda katta qonunosti hujjatlarning borligi, qonunchilikning bir-biriga to'g'ri kelmasligi, bugungi bo'layotgan zamonaviy tendensiyalarga mos emasligi prezidentimiz tomonidan qayd etildi. Bu borada biz demak tegishli guruh asosida chet ellik ekspertlar bilan birga yangidan xatlov asosida kapital bozorini tubdan rivojlantirish bo'yicha yangi qonunchilik bazasini yaratish bo'yicha topshiriq oldik. Va albatta buni o'sha bir oy, ikki oyning ichida juda intensiv ravishda ishlab, eng ilg'or tajribani e'tiborga olib, buni joy-joyiga qo'yamiz. Ikkinchi yo'nalish bu albatta kapital bozorini jozibadorligini kuchaytirish. Uning uchun ishonch investorlarda bo'lish kerak. Ishonchni shakllantirish uchun albatta biz huquqiy ularni himoyasini kuchaytirishimiz kerak. Huquqiy himoya deganda investor sifatidagi ularning huquqlari, mulkning daxlsizligi, O'zbekistondagi iqtisodiy qonunchilikni liberallashtirish, mana bular kompleks ravishda mana shu ertaga O'zbekistonni bozoriga ishonchni shakllantiradi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilarning axborot tinglandi va amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar belgilab olindi.